Che team? Assalamu alaikum azizlar. Bu spontanli efir. Nimagaki o'tgan safar ham hatto Mirshad aka bilan tanishib qolganimizda 70'te prezident bilan ham suhbat bo'lgan o'zbek vatandoshi mavzusida bir syomkani qildik. Hozir ham Mirshad aka bilan boya ertaga Toshkentdan qaytib o'tdi, Angliyaga Amerikaga borishdan oldin bir sizni ko'rib ketay deb telefon qilgan joylarda ko'rishdik-ku. Nimalar qilasiz? Mavzular, boshqa mavzular haqida gaplashganimizda Hasan aka fokus diversifikatsiya mavzusi haqida ketib qoldi. Aytdim, Mirshad aka keling shu 10 minutdir, 20 minutdir, yarim soatdir. Eng kechi 1 soatgacha bo'ladi, undan ko'p vaqtingizni olmayman diversifikatsiya mavzusini. Biznes uchun muvaffaqiyat va mag'lubiyat omili sifatida bir yoritsak degan bir fikr almashgan bo'ldik. Ko'rsatuvimiz ovozi yaxshi bo'yotgan bo'lsa plus qo'yinglar, yomon bo'yotgan bo'lsa albatta minus qo'yinglar. Savollar bo'lsa savollar izohlarda yozib qoldirsanglar. Men bugun sizlarni savollaringizga balkim fursat bo'lar, balkim fursat bo'lmas. Bugun Mirshad aka bilan biznesda diversifikatsiyani muvaffaqiyat va mag'lubiyat omillari haqida suhbat qilamiz. Mirshad aka assalomu alaykum. Kutilmagan efir. Har doimgidek. Diversifikatsiya, avvalambor diversifikatsiya mavzusiga o'tishdan oldin o'zingizni bir qisqacha yana sizni tanigan va tanimagan muxlislarga tanishtirib o'tsak, keyin mavzuga o'tamiz. Assalomu alaykum. Hasan aka, bu spontanni har doimgi efirga taklif qilganingiz uchun rahmat. Bu xudo xolisa produktivni bo'ladi deb umid qilaman. Ismim Mirshod Shakirov. Bilgan, bilmaganlar uchun tadbirkorman va shu dunyoni ba'zi mamlakatlarida faoliyat yuritib yuramiz va ish jarayonida partnyorlarimizni, do'stlarimiz va mijozlarimizga ba'zida ma'lum bir mavzular bo'yicha mavzularni yoritib berishga yordam beramiz. Konsalting yo'nalishimizda. Vot. Mana men shu konsalting yo'nalishida bir ikkita korxonalarga yordam beraman. Diversifikatsiya mavzusida bir ikkita loyihalar ustida ishlayapmiz dedik. Keling, diversifikatsiya nima? Biznesda diversifikatsiya nima degan bazaviy fundamental savolga javob beramiz. Va diversifikatsiya qaysi holatda Hasanga to'g'ri kelgan narsa Husanga to'g'ri kelmaydi. Kimga foydali, kimga o'zining ziyoniga ishlaydi, shu mavzuni bugun yoritamiz. Xo'p, xo'p bo'ladi. O'zi diversifikatsiya nima degani? Diversifikatsiya bu tarmoqlashtirish, ko'p tarmoqlashtirish deb men tarjima qilgan bo'lardim. Ba'zi o'zbekcha atamalar to'g'ri kelmaydigan bo'lsa, yangi yo'nalishlar qo'shib, biznesni kengaytirish. Ya'ni diversifikatsiya qilish, ya'ni biznesni yangi sohalarga kirib borish va bu narsa har xil sabablar bilan bo'ladi. Kimgadir masalan korxonasini saqlab qolish kerak. Kimdir masalan mana shu korxonasidan hozirgi ayni damda ishlab turgan proyektidan xursand emas, ya'ni moliyaviy jihatdan masalan kerakli foydani olib kelmayapti. Shu sababli u diversifikatsiya qilishga majbur bo'ladi. Yangi yo'nalishlarga qarash kerak bo'ladi. Yangi u tovar ko'rinishda bo'lishi mumkin. Tam yangi mutlaqo yangi yo'nalish bo'lishi mumkin. Umuman diversifikatsiya demak yangi yo'nalishni boshlash, korxonani tarmoqlarini ko'paytirish. Ya'ni diversifikatsiya qilish. Diversifikatsiya deganda ham ikki xil diversifikatsiya bor. Ya'ni related and unrelated degan diversifikatsiya bor. Bu related degani, ya'ni o'sha sizni ishlab turgan sohangizga mos keladigan, o'sha sohani ichida bo'lgan boshqa yana soha bu bo'lishi mumkin. Masalan, aytaylik, kattaroq bu globalni nimadan misol keltiradigan bo'lsak, aytaylik, Volkswagen kompaniyasi Audi'ni sotib oldi. Bu related diversification hisoblanadi. Ya'ni aloqador soha bu ichida diversifikatsiya qilish. Ikkinchi tip bu demak unrelated, ya'ni mutlaqo boshqa soha. Bu bunga misol bo'lishi mumkin Disney. Bunga nima misol bo'lishi mumkin Amazon o'zi. Amazon biz onlayn retailer sifatida bilamiz, masalan, to'g'rimi? Onlayn masalan magazinlarga ega, onlayn savdoni boshlagan nima sifatida bilamiz, platforma sifatida bilamiz. Lekin Amazon yaqinda
nima qildi? Grocery-ga, ya'ni oziq-ovqatga ham kirib bordi. O'zining oziq-ovqat set, ya'ni magazinlarini ochib tashladi Amerika bo'yicha. Bu uzi Amazon'ni diversifikatsiya qilganidan dalolat beradi, lekin bu diversifikatsiya bir-biriga hozir qilib turgan ishidan ishiga mutlaqo yaqin bo'lmagan. Boshqa segmentatsiyaga moslashgan yangi biznesi qo'ydi Amazon. Lekin Amazon ostida, Amazon brendi ostida baribir ham o'shalar. Mana shu diversifikatsiya bo'ladi. Endi bu diversifikatsiyani kelib chiqish sabablari bor. Har xil kimdir qaysidir maqsadda qiladi. O'zi diversifikatsiyani Warren Buffett juda ham qoralaydi. Men uni gapiga ham qo'shilaman, ham qo'shilmayman. Ya'ni diversifikatsiyani biz o'zi aslida riskni bizga keladigan riskni riskdan o'zimizni riskdan qutulish, ya'ni qutulish maqsadida yoki riskni oldini olish, chegaralashmi yoki himoya qilish, korxonani himoya qilish, o'zini masalan boringni saqlab qolish degan narsa bor. Mana shu boringni saqlab qolish, mana shunaqa qiyin holatda o'sha boringdan ham ayrilmaslik uchun qaysidir yo'nalishlarni nazarga olish, qarab ko'rish degan maqsadda bu diversifikatsiya qilinadi ba'zida. O'zi bu menimcha bu riskni oldini olish strategiyalaridan bittasi. Ajoyib. Mana kimdir puli ko'pligidan yoki biznesda ortgandan keyin, masalan, tele bosmaxonadan boring yana restoran ochib ko'radi yoki korxona ochib ko'radi, bu balki pulim borligidan. Kimdir PayMe'ga o'xshab, PayNet'ni davri o'tyapti, PayMe'ni o'zim qilmasam o'zimni ertaga nima qiladi? Har bitta produkt yoki xizmatni uslugani bir life cycle bor. Qaymoqrasi natija slivik zamoni o'tdi deydi. Har bitta kompaniya diversifikatsiya qilishini asl negizi yo bo'lli hisobidan yoki deylar reinvestitsiyani hisobidan yoki razvitani hisobidan qilinadi debdik. Qaysi holat o'zi to'g'riroq? Qo'rqqandan kirish to'g'rimi yoki qo'rqqandan navbat kirmagan to'g'rimi? Hali birov dalasi yashil ko'rinib bo'tdi, undan muammoroq holatga kirish mumkin. Odatda eng ko'p xato, tarixda ham katta xato bo'lgan narsa bu qo'rqqandan kirilgan o'sha sohada, yangi sohaga kirilgan xato bo'lgan. Chunki bu masalan, o'zini biznesi hozir cho'kib turgan bir davrda, o'zi bir depression holatda bo'lib turgan holatda, ham moliyaviy jihatdan holati yaxshi emas, ham ruhiy jihatdan holati yaxshi emas. Chunki tadbirkor uchun ruhiy holati mustahkam bo'lishi, kuchli bo'lishi juda ham muhim. O'ziga ishonishi juda ham muhim. Masalan, diversifikatsiya qilishdan oldin ham odam juda ham bir uverennis bilan qilish kerak bo'ladi. Juda ham o'ziga ishongan holatda. O'shandagina, chunki bu mutlaqo yangi soha bo'lishi mumkin, yangi bozor bo'lishi mumkin, yangi tovar bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Shuning uchun ham ishonchni birinchi navbatda o'zida paydo qilish kerak. Undan keyin albatta bozorni o'rgangan holatda, bozorni masalan marketing studies deydi, to'g'rimi? O'sha narsani bozorni butunlay o'rgangan holatda keyin bir qarorni qabul qilish kerak bo'ladi. Endi kimdir siz aytgandek kimdir puli ko'p diversifikatsiya qilmoqchi. Ya'ni serini biznesmenlar deymiz, to'g'rimi? Serini bizneslarni yaratib qo'ymoqchi. Kimdir bu yerda aytganingizdek to'yxona ochadi, kim bu yerdan gasinsa qilishadi, bu yerdan masalan mashina oldi sotishini yo'lga qo'yishadi. Va hokazo, bu yerdan tekstil ishlab chiqarishadi va hokazo. Masalan, bu odamlar shunchaki puli ko'p, pulim yotmasin, men uni diversifikatsiya qilay, men uni investitsiya qilib qo'yay degan maqsadda qiladigan odamlar bor. Bu bir tipaj odamlar. Yana boshqa tipajlar bor, masalan, bizani juda ham tarbiyalab qo'ygan va diversifikatsiya mavzusini qayta diversifikatsiya mavzusiga qaytishimizga va unga kattaroq urg'u berishimizga majbur qilgan narsa bu COVID bo'ldi. COVID davrida, karantin davrida butun dunyo to'xtab qolgan bir paytda diversifikatsiya mavzusi juda ham trendga chiqib ketdi. Chunki qarangda, masalan, kimdir masalan aytilik, hospitality, ya'ni turizm. Turizm, turizm muzlab qoldimi o'sha industriya? Avia chiptalar sotilmadi, to'g'rimi? Samolyot to'xtab qoldi va hokazo. Mana shunaqa paytda o'zi avia kompaniyalar уже fikrlashni o'ylashni boshladiki, biz nimadir qilishimiz kerakki, чтобы mana shunaqa karantin bo'lganda, masalan, birinchidan o'zini biznesini saqlab qolish. Shuncha xodim bor. Bu xodimlarga oylik to'lashni davom ettirish kerak, to'g'rimi? Bu bir. Ikkinchidan, kelajakda, уже bu dars bo'ldi hammaga,
kelajakda mana shunaqa holat yana qaytariladigan bo'lsa, bizni qutqaradigan narsa nima bo'ladi? Ya'ni podushka bezopasnosti degan narsa bor bizda, to'g'rimi biznesda? Tashqi zarbalarga tayyor. Tashqi zarbalarga tayyor bo'lishda ham yordam beradi diversifikatsiya. Bundan tashqari kimdir o'sishni xohlaydi. Prosta o'sishni, da? Masalan, u nafaqat uni puli bor, puli yo'q ham bo'lishi mumkin u odami. Ham kompaniyasini rivojlantirmoqchi, xizmatlar turini ko'paytirmoqchi, brendini rivojlantirmoqchi. Mana shunaqa paytda diversifikatsiya unga juda ham yordam beradi. Chunki u boshqa segmentlarni ham qoplay boshlaydi-da. Masalan, men jivachka ishlab chiqaradigan bo'lsam, meni faqat yosh bolalar taniydi. Masalan, aytaylik. Da, tam yoshi kattaroq odamlarga, masalan, qariroq bo'lgan, yoshlari ulug' bo'lgan odamlarga mo'ljallangan qanaqadir bir produktni ishlab chiqaruvchisi bo'lsam, meni yoshlar tanimaydi, to'g'rimi? Meni produktimni, meni brendimni, kompaniyamni tanimaydi, aytaylik. Lekin men butun, masalan, 7-dan 70 yoshgacha bo'lgan o'sha xaridorlar orasida brendimni tanitish uchun men mana shu diversifikatsiyaga ham murojaat qilishim mumkin. Ajoyib. Xullas, yo'llari ko'p uni. Diversifikatsiyani SWOT analizi haqida aytaylik, pluslari nima, minuslari nima. Biz masalan, deylik, mana bunday qilsak, masalan qilamiz, ko'rasizmi? Bunday qilamiz-da, o'chiramiz. SWOT analiz deganda siz bilamiz, kuchli jihatlari, salbiy jihatlari, imkoniyatlari va tahdidlari. Mana bitta-bitta o'zingizning fikrlaringizni aytsangiz, diversifikatsiya qilsa nima kuchli jihatlarga ega bo'lish kerak korxona yoki diversifikatsiya qilish kompaniyaga nima beradi? Diversifikatsiya qilish kompaniyaga riskni miqdorini kamaytiradi. Ya'ni bir narsa bo'lib qolsa, aytaylik, men hozir iPhone ishlab chiqaradigan kompaniyaman. Bu yerda mana masalan aytaylik, o'sha davlatda qonun chiqdi, iPhone zapret bo'ldi. Aytaylik-da. Menda mani butun biznesim, butun investitsiyam, butun o'sha borlig'im mana shu iPhone ga tikilgan. Masalan, iPhone ishlab chiqaradigan zavodga tikilgan. Bo'lsa agar o'sha paytda men o'sha 100% riskni mana shu bitta ishga bog'lab qo'ygan bo'laman. Agarki men ham iPhone ishlab chiqarib turibman, ham boshqa ruchka ishlab chiqaradigan zavodim bor va yana qanaqadir narsam bor. Men diversifikatsiya qilgan bo'lsam, mana shu risk menda kamayadi o'sha. Ya'ni iPhone'ni zapret qilganda, meni boqadigan narsa ruchka bilan anu boshqa nima soha bo'ladi. Ajoyib. Bu endi opportunity haqida gaplashdik, imkoniyatlari. Yo, bu meni kuchli jihatim bo'lish kerakmi diversifikatsiya kirish uchun? SWOT. Endi kuchli jihati, ya'ni mana shu diversifikatsiyani o'zini SWOT'ini qilyapmanki, shu o'sha uni kuchli tarafi shundaki, uni kuchli tarafi shundaki, u sizni qutqarib qola oladi. Hatto biz opportunityga ham olib kirsak bo'ladi, to'g'ri aytasizda. Bunga kirsak bunaqa nima bo'ladi? Endi bo'lmasa mana diversifikatsiyani imkoniyatlarini gaplashdik. Diversifikatsiyani stress tahdidlari. Diversifikatsiya qilganlar nima tahdid kutadi ularni? Tahdid kutadiganlar, tahdidlari qarang, birinchi navbatda diversifikatsiya qilgan odam, masalan, aytaylik, agar o'sha tadbirkor u sohani bilmasdan turib, tushunmasdan turib, o'rganmasdan turib o'sha sohaga kiradigan bo'lsa, uni ahvoli voy bo'lishi mumkin. Ehtimoli katta. Bu bir qo'lida bor pulni ham yo'qotib qo'yadi. Так, o'sha biznesi naborot o'sha bankrotsiyaga olib kelishi mumkin. Tortib ketib qoladi, chunki u sohada masalan, to'g'ri komanda yig'olmadi, bozori to'g'ri tushunmadi, olib chiqib berayotgan nima talabga javob bermayapti. Mana bu narsa uni mutlaqo o'sha mana shu tahdidni olib keladi, birinchidan. Ikkinchidan endi buni menimcha bu yerda hozir weakness bilan threatsni, ya'ni o'sha tahdid bilan salbiy yoki kamchilik taraflarini birgalikda aytganimizda, masalan, komandam bo'lmasligi mumkin, bozori bilmasligi mumkin. Bozori bilmasligi mumkin-da, undan tashqari sizni foydangiz ham kamayadi-da. Laser focus degan narsa bor, to'g'rimi bizda? Mana shu laser focus bo'lmaydi o'zi. Qachonki diversifikatsiya bo'lgandan keyin juda ham qiyin bitta biznesga fokus qilish. Inson qachon o'sadi? Biz har doim masalan promote qilib yuramiz, har doim aytib yuramizki, o'zimizga, do'stlarimizga, shogirdlarimizgaki fokusni o'sha bir joyga jamlang. O'sha bir joyga jamlangan fokus natija beradi ertaga. Agar sizning fikringiz juda ham tarqoq bo'ladigan bo'lsa, unda samaradorlik tushib ketadi. Bunda ham xuddi shu narsa bor, afsuski. Diversifikatsiyada samaradorlik bir, ikkinchidan o'sha finansiy jihatdan отдача qaytib berishligi tushadi. Ya'ni
bitta biznesdan siz agar o'sha 1 million qiladigan taqdiringizda u diversifikatsiya qilganingizdan keyin siz bundan ozgina, bundan ozgina, bundan ozgina hammasini qo'shganda ham 1 million bo'lmasligi mumkin edi. Mumkin shunaqa ehtimoli katta. Demak azizlar, mana tadbirkorlarimiz bu videoni ko'rayotganda siz o'zingiz hayotiy tajribangizda yaxshi niyat bilan diversifikatsiya qildim, yaxshi niyat bilan yangi yo'nalishga kirdim. Yaxshi yo'nalishda bir qanaqadir razvod qilaman dedim. Qaysi holatlarda o'zingiz bilgan yoki o'zingizda bo'lganmi yoki tanigan bilgan insonlar yangi soha qilib zo'r bo'lib ketdi, lekin yana kimdir kimgadir havas qilib ular ham yangi sohaga kiruvdi, qoqildi. Bor biznesi ham yo'q bo'lib ketdi degan holatlar bo'lsa, albatta diversifikatsiyani biznesga yangi yo'nalishlar kiritishi pluslari va minuslari haqida o'zingizlarning fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Shu kecha kunduzda hozirgi masalan deyli turbulentlik pandemiyani ko'ryapmiz, mana jahonda Ukraina bilan Rossiyani holatini ko'ryapmiz, O'zbekistonda raqobatni ko'ryapmiz, boshqa-boshqa sohalarning nimasini ko'ryapmiz. Sizning nazaringizda fokus qaratgan biznes samaradorligi ko'proq bo'ladimi yoki deyli diversifikatsiya strategiyasi to'g'riroq bo'ladimi? Biznes kengaytirish, yangi yo'nalishlarni qo'sh va qaysi yo'nalishi plus va minuslar haqida o'zingizlarning fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiringlar. Biznesni diversifikatsiya qilish, kengaytirish, yangi yo'nalishlarga kirish haqida qanaqa savollar, qanaqa takliflar, qanaqa fikr va mulohazalar bo'lsa, albatta savollarda yoki kommentlarda, izohlarda fikrlaringizni yozib qoldirsanglar, ajabmas. Bu kelajakda shu kabi mavzularda bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni Mirshod akam yana o'zlarining fikrlarini komment ko'rinishida balkim javoblar berish mumkin. Diversifikatsiya mavzusi haqida biz mana gaplashdik. Bugun men 1 soat 2 soatlik efir qilish niyatim yo'q, xudo xohlasa. Qisqacha yana diversifikatsiyaga kiraman deganlar nimadan ogoh bo'lsin? Nimani inobatga olsin? Nimani hali yaxshi niyat bilan kirayotganda qanaqa tahdidlar, qanaqa risklar, qanaqa barriyerlarga tayyor bo'lish kerak? Demak, birinchi navbatda men o'ylayman, любой tadbirkorda o'sha xarakter bo'lish kerak. Masalan, agar o'sha xarakterdan kelib chiqiladi-da, insonda agar o'sha diversifikatsiya qila oladigan bir qobiliyat bo'lsa, o'sha miya qobig'ida shu narsa bor bo'lish kerak-da. Masalan, jilkasi bo'lish kerak. Masalan, multitasking degan narsa, u ham yomon ham yaxshi. Masalan, multitasking kam xuddi bir o'sha diversifikatsiya degan narsada, to'g'rimi? Ayni bir paytda o'zida biz Yuli Sezar emasmiz-ku hammamiz. Ayni bir paytda o'zida ham o'tirib yozib, ham eshitib, tinglab birovga javob bera oladigan. O'sha uchun ham o'ylayman, har birta odam o'zini imkoniyatlaridan, o'zini o'sha nima deydi, o'zini qobiliyatidan kelib chiqib, o'zini xarakteridan kelib chiqib qilish kerak. Masalan, zargar hech qachon edatda o'qituvchi bo'la olmaydi. To'g'rimi? O'qituvchi hech qachon zargar bo'la olmaydi. Chunki zargarning o'ziga yarasha bir anaqasi bor, qarashlari bor. Masalan, zargar juda ham bir sabrli odam bo'lishi kerak, to'g'rimi? O'qituvchida mutlaqo boshqacha talablar talab etiladi. Shuning uchun ham mana shundan misol qilib oladigan bo'lsak, men nazarimda birinchi navbatda xarakter va uni qarashlari. Ikkinchidan. Конечно. Endi u keyingisi endi aka. Keyingisi u salohiyat. Endi u tushunish kerak. Birinchi navbatda unga diversifikatsiya kerakmi? Nima maqsadda qilinmoqda bu diversifikatsiya? Agar u masalan aytsak, chisto для hobby desa, masalan-da, kim platit za hobby desa. Вот именно. Agar u tayyor bo'lsa hobbiga to'lash uchun da o'sha odam просто hobby uchun men aytadi masalan men shu gostinitsa biznesini juda ham yaxshi ko'raman. Bitta gostinitsa shunda qurib qo'yaman. Masalan bir kechaga tam bilmayman butik gostinitsa qilamanda bir kechasini masalan 500 dollarlik qilaman. O'tga masalan juda ham kam odam keladi. Kelsa agar o'sha ham. Lekin bu qalbida o'sha tadbirkor qalbida taskinlik borki, men shu biznesni qildim. Mana shu gasinchani ochdim. Bunaqa misollar juda ham ko'p, bilasizmi? Men o'zim taniydigan, biladigan insonlar bor. U yerda boshqa joydan oqib turibdi-da, lekin bu yerda mana shu gasinchani ko'rib, kuzatib, mazza qilib o'tiradigan inson. Dasha ochib qo'ygan. Dam olib o'zim uchun, qolgan paytda o'z-o'zini eplab tursin. Xuddi shunaqa ekan. Masalan, shunaqa narsalar. Ikkinchidan jamoa kuchli bo'lishi kerak. Masalan, kerakli kadrni topa bilishi kerak. Agar o'sha sohaga kiryaptimi, yangi sohami? Masalan, mana related qanaqa tarjima qilamiz qasana aka? Aloqador. Aloqador, ha? Keling o'zimiz shuni tarjima qilaylik. Aloqador. Yaqin. Aloqador diversifikatsiya va aloqasiz diversifikatsiya. Shunaqami? Deymiz, davayte. Aloqador diversifikatsiya. Mana ham yozib ko'ring shunaqa nimangizga. Nima qilamiz? Jalinga. Tak.
Aloqa. Doğru. Nima bo'ldi? Ya, yozmayapti-yu. Ha, qo'lingiz tegib ketdi mana. Shunaqa bo'ldi, ha? Mayli, tegini chizmoqchi edim. Buni nima qilamiz? O'chiramizmi? O'chiramizmi? O'chiramiz, mana bunday qilamiz, mana. O'chirdik, boshqa. Ajoyib. Tak. Aloqador va aloqa yo'q. Qasi yo'q. Xolizmaysiz. Ha. Xolizdi. Tak tak tak. Yozdik mana aloqasi yo'q. Tak. Bu yerda 1 qo'yamiz. Bu yerda 2 qo'yamiz. Demak aloqador va aloqasi yo'q diversifikatsiya to'g'risida gapirdik boshida, to'g'rimi? Related unrelated diversification. Demak, aloqador diversifikatsiya bo'lsa, bunga kirish ancha oson. Chunki odam o'zi mana shu tekstil sohasini ichida yuradi-da, baribir gap. Masalan, tekstilni tushunadi. Keling, bugun masalan, faqat adiollar sotayotgan bo'lsa, ertaga masalan, pasini billioni qo'shadi. Sekin banni xalatni qo'shadi, sochiqni qo'shadi va hokazo. Mana klientga kirasiz. O'sha klientga xuddi shunaqa. O'sha uchun ham aloqador diversifikatsiya bu juda ham yaxshi. Da, ba'zida ko'proq odatda ko'proq natija beradi. Chunki unga kirish oson, da? Chunki biz biznes yuritayotganimizda asosiy narsa nima? Bilim, tajriba, to'g'rimi? Masalan, pul bilan birgalikda yuradi-da. Agar masalan bilimingiz bo'lsa, ba'zida o'sha kamroq miqdor bilan ham biznesni rivojlantirib yuborasiz. Agar bilimingiz, tajribangiz bo'lmasa, o'sha qo'lingizda bor bo'lgan pulni ham ketkazib yuborasiz. Qo'lingizdan berib qo'yasiz. Shuning uchun ham aloqador diversifikatsiya qiladigan o'zbeklarimizni bugungi kunda o'zbek tadbirkorlarimiz juda ko'p. O'sha oddiy o'sha aytaylik mesni urumingda, mahalliy urumingda ishlaydiganlar ham. Aytaylik oddiy o'sha Abu Sahida o'sha targ'ovi tochkalarida ham, magazinlarni ichida ham, masalan, bitta o'sha sochiqdan boshlagan odam bugun ham sochiq sekinlik bilan o'zi magazinni kengaytirib, bandlik xalat sotish boshlayapti. Uni ketda tapichka sotadi, boshqa qiladi va hokazo. Mana bu ham diversifikatsiya. Bu ham aloqador diversifikatsiya. Lekin aloqasi yo'q diversifikatsiya bu o'zi sag'al kattaroq, yuragi kattaroq, risk qilishdan, tavakkal qilishdan qo'rqmaydiganlar va finansiy bagaji orqada mustahkam bo'lganlar, da? Bunaqa insonligi aloqasi yo'q bo'lgan diversifikatsiya ko'proq tajribada ko'rganman, ko'proq bu narsa ular qo'llashadi-da buni. Buni minus tarafini, естественно, o'sha boy aytganimizdek, birinchi navbatda bu o'sha sohani tushunmaslik va bu sohada bundan oldin ishlamagan bo'lgani va agar bu sohaga tegishli bo'lgan kerakli kadrni topolmasa, menimcha bu sohadan sal uzoqroq turish kerak. Shu joyda men bejizni aytmadim, aloqasi bor sohani ochdim. 3-4 ta yo'nalish yoniga yana 5-6 ta qildim. Raspakusirovka ham ketdi. Yoki aloqasi yo'q qildim, raspakusirovka ham. O'sha paytda qanchagacha boqishim kerak, qachon qaysi holatda men shak nazat qilishim kerak? Gipotezam bo'yicha masalan deylik, sochiq sotdim, boshqa narsa sotdim, aytaylik yana bir qaysidir kategoriya mahsulotlarni qildim, o'zini oqladi yoki oqlamadi. Boqaverishim kerakmi? Qachongacha boqishim kerak yoki qalban xotirjamlik sezmayapman, ko'zim yetmayapti. Qaysi holatda, qaysi sohadan qanday kechishim kerak? Bu moralni, emotsionalni tushkunlikka yoki deylik bir holatimda ichimda ko'nglim to'lmayotgan holatlarga duch keldim degan tadbirkorlarga tavsiyalaringiz. Juda yaxshi. Endi aka juda yaxshi savol bu. Masalan, ko'pchilik masalan murojaat qilmaydigan savollarda, lekin tajribada bu narsa odamlar ko'p o'ziga savol beradi. Bu borada bu biznesdan biznesga farq qiladi-da. Masalan, u biznesingizning obyomi qanchalik katta? Qaysi sohalar to'g'risida gap ketyapti? U aloqadormi, aloqasi yo'qmi masalan? O'sha qaysi o'sha diversifikatsiyadasiz? Sizning kompaniyangizning moliyaviy holati juda ham muhim. Albatta, siz masalan biznes plan qilasiz, biznes plan tuzamiz, to'g'rimi? O'sha biznes planda ko'rsatiladiki, birinchi oy mana shuncha biz daromad ko'rishimiz kerak, masalan, yoki birinchi kvartal. Bir yil davomida masalan o'sha biznes planingizni o'zi aytib turadiki, birinchi 6 oylikda pul ishlamayman. Masalan, minus bo'lish ehtimoli bor.
Agar siz masalan kuzatasiz, albatta kuzatish kerak bu narsani. Vot ham professional sifatda sizni o'zingizni o'sha qo'lingizda ishlaydigan moliyaviy specialistlar yordamida bu narsani, korxonani holatini kuzatib turishimiz kerak. O'zi bilasiz, любой biznesda boshida darrov kirib ketmaymiz foydaga. To'g'rimi? 1 yil, 2 yil, 3 yilgacha boqadiganlar bor. Barakalloh fik. Ma'ni o'sha EBIT точкаga yetguncha, точка безубыточности yetgunga qadar biz masalan sabrli bo'lib, o'shani rasyotini olib, investitsiyamizni o'shanga moslab, vot shu uchun ham biznes plan tuzamiz. Biznes plan bo'yicha agar ish yurmayotgan bo'lsa, undan keyin yana 1 yil men nima bergan bo'lardim. Aytaylik, biznes planda mana shu biznes EBIT точкаga, ya'ni o'sha beziyon nuqta deydimi? Точка безубыточности. Да, точка безубыточностиga yetgandan keyin masalan, biz o'sha biznes planda yozilgani bo'yicha break even point. Da, break even point da. Mana shunga yetganga qadar masalan kuzatadi. O'shanga yetib bo'lgandan keyin agar undan masalan 1 yil o'tadigan bo'lsa, masalan o'shanga yetgancha agar biznes planim bo'yicha to'g'ri kelmayapti, menga yoqmayapti bu biznes, men pul yo'qotyapman, 100 ming yo'qotishim kerak bo'lgan joyda masalan men 300 ming yo'qotdim masalan aytaylik. Undan keyin men yana vaziyatga qarab 1 yil vaqt bergan bo'lardim. Opyattiki, bu juda ham individual narsada. Polis bo'lsa, vaqtingiz bo'lsa, pozvolat qila olsangiz, masalan, bu yerda bilasizmi, juda ham ko'p faktorlar. Shuning uchun ham bu juda ham individual case. Hatto odam qaroriga o'zi mas'ul. O'zi mas'ul. U o'zi ikkilanayotgan bo'lsa, kimga murojaat qilish kerak tadbirkorlar? Albatta, bundan oldin tak finansiy specialistlarga. Chunki bu narsaga javob beradigan hattoki ba'zida bilasizmi, trenerlar, coachlar emas. Haqiqiy o'sha moliyaviy nimani sohani juda ham chuqur tushunadigan haqiqiy specialistlar. O'tirib siz bilan bu ular birinchi navbatda diagnoz qo'yadi. Biz doktorga murojaat qilamiz, to'g'rimi? Doktorga murojaat qilganimizda ular sizni birinchi analizi qiladi-da, analizi to'g'ri chiqqan nima qilgandan keyin sizga to'g'ri diagnozni qo'yib beradi. Agar diagnoz to'g'ri qo'yilgan bo'lsagina sizga to'g'ri lechenie yozib beradi. Xuddi shunga o'xshab biznesda ham shu. Agar o'sha siz murojaat qiladigan odamingiz birinchi navbatda yaxshi doktor bo'lishi kerak. O'zini sohasini chuqur tushungan moliyaviy specialist bo'lishi kerak. O'sha moliya, ekonomikani chuqur tushunadigan, ham moliya, ham ekonomikani chuqur tushunadigan nimalar specialistlar sizni diagnoz qo'yadi biznesingizga, a undan keyin sizga takliflar, tavsiyalar beradi. Вот. Hech qachon o'zimizdan bilib, men o'zim qilaman, bo'ldi, men shu joygacha keldim, mana bu yog'iga ham o'zim ketaman deydiganlar, masalan, 100 dan 5% balkim uspeshni bo'lishi mumkin yo yo'q. Shuning uchun ham murojaat qilingani bu ancha yaxshi. Masalan, siz tinglang, baraka topqur. Shu joygacha ham keldingiz. Masalan, 3 yil davomida bo'lmagan ish, o'xshamagan ish, masalan, azgina bir specialistlarga tushunadigan odamlarga, shu sohani ichida yurgan odamlarga biroz murojaat qiling. Qani uni ham tinglab ko'ring. Yoqadimi uni gapi? Aytayotgan gapiga ishonasizmi? Ixlos qildingizmi yoki yo'qmi? Keyin xulosa sizdan. Lekin bir marta qilib ko'rish kerak bu narsani. Vot, shu uchun ham uni aytib bo'lgandan keyin shunga qarab o'zi dalshi harakatingizni qilasiz. Ajoyib. Azizlar, bugun mo'jalimiz bo'yicha yarim soat edi. Chunki hali shakar rozi shirin formatda, spontanni formatda. Ozmi, ko'pmi? Mavzu aslida katta. Juda ham katta mavzu. Haqiqatda bu shunchaki treyler yo shunchaki anons vazifasini bajaradi. Bugun qanchalik bugungi suhbat biznesda diversifikatsiya mavzusi sizga manzur keldi. Siz o'zingizni kuzatuvlaringiz, nechta ochilgan 100% biznesdan diversifikatsiyaga kirganlar, necha foiz sizni fikringiz bo'yicha ijobiy natijaga erishadi va statistikaga qaraganda qanchasi salbiy holatlarga keladi. Albatta, bu keyslarni yoki bu kompaniyalarni muvaffaqiyat yoki mag'lubiyat omillarini kuzatgan bo'lsangiz, izohlarda yozib qoldiringlar, diversifikatsiyani ijobiy yoki salbiy jihatlarini bir bahs ko'rinishda bu mavzuni atrofida yoritaylik. Urshod aka, yakuniy xulosalar, yakuniy oxirgi tavsiyalar. Bugungi mavzumiz qisqa va formatimiz qisqa bo'lganini inobatga olib, men aytmadim, siz so'ramadingiz degan. Hali mashhur joylarni bir. Unaqa joylarni odatda topish qiyin bo'ladi. Keyin efir tugagandan keyin, bu ko'p qolib ketibdi, men aytmadim degan joylar bo'ladi-da. Lekin umuman olganda har bir biznes, har bir odam bu bitta bir dunyoda. Individualni juda ham podxod kerak har bitta narsaga. Masalan, bir narsa menga to'g'ri keladigan narsa sizga mutlaqo to'g'ri kelmasligi. Hasanga to'g'ri kelgan, Husanga to'g'ri kelmayapti. Qarang, shunaqa yaqin odamlarni bir-biriga to'g'ri kelmasligi mumkin ba'zi narsalar. O'sha uchun hamki
Masalan bu beriladigan tavsiyalar hammasi umumiy tavsiyalar. Biz masalan men qaysidir fikr bildiradigan bo'lsam, siz fikr bildiradigan bo'lsangiz, tadbirkor olib 100% o'shani qo'llash kerak degan emas, albatta. Shunchaki fikr bor, inobatga olasiz. Parvo qilmaysiz, beparvo bo'lmaysiz. Ha, barakalla. Siz keragini olasiz, qolganini qalbiga yaqinni qabul qilasiz. Xuddi shunaqa. Asosiysi, agar siz biznesingizdan hozir bugungi kunda haqiqatda xursand bo'lsangiz, sizni boqib turgan bo'lsa, ko'ningiz xotirjam bo'lsa va bugungi kunda eng qimmat narsa halovatingiz bo'lsa, unda tinchgina o'sha biznesni ko'k choy ichib, tinchgina uyingizda uxlang. Spokoyno dam olib, bolalaringiz bilan rohatlanib yashang. Agar siz biznesda qiynalayotgan bo'lsangiz yoki qanaqadir bir büyük orzular ketida yurgan bo'lsangiz, masalan, qanaqadir dunyoni o'zgartiraman deydigan bir katta maqsad qo'ygan bo'lsangiz, unda albatta diversifikatsiyani harakatni qilib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. O'shanda ham juda ehtiyot bo'lgan holatda. Diversifikatsiya yaxshi ham emas, yomon ham emas. Bu shunchaki riskni kamaytirish, qiyin ahvolda bo'lgan biznesni, qiyin ahvolda bo'lib turgan biznesni saqlash, ya'ni spasat. Ya'ni saqlab qolish da va yoki aytganimdek yangi bir dunyoni o'zingizga kashf qilmoqchi bo'lsangiz, albatta diversifikatsiyani ishlatishingiz mumkin. Lekin o'sha aytganimdek odamda bu juda ham ikki tomonlama mavzuda, aytganingizdek bu juda ham katta mavzu, juda ham katta mavzu bu. Bu shunchaki yarim soatda bir narsani ochib berib bo'lmaydi hech qachon. Lekin aytganimdek agar sizga halovat kerak bo'lsa, tinch uxlash o'sha diversifikatsiyani chetga surib qo'ying. Bilib qo'ying nimaligini, lekin chetga surib qo'ying va lazer fokus bilan o'zingizni ishingizda bundan ham chuqurroq bo'lib, uni o'shani o'zini rivojlantirishga harakat qiling. Chunki o'shani o'ziga agar fokus qiladigan bo'lsangiz, bitta yo'nalishga sizdan zo'ri bo'lmaydi. To'g'ri. Realni. I uni daromadi ham mana bu diversifikatsiyadan ko'ra 2 barobar ko'p bo'lishi mumkin. Salohiyati ham. Salohiyati ham katta. Lekin diversifikatsiya qiladigan odamlar masalan bo'lishi mumkinki, u odam maqsadi o'zidan katta bo'lgan odamlar bor-da. Masalan, maqsadi faqat pul ishlash emas, o'zidan katta bo'lgan odamlar. Masalan, aytaylik Elon Musk. U nima hozir u nimaga tinmay ishlayapti? Halovat yo'q u odamda. Yo'q. Bu unda pul kammi? Siz Twitter olib bir qarang. Barakaling. Masalan, yuradi, u yerdan yuradi, bu yerga yuradi. Masalan, ertalab 9 dan o'sha kech 5 gacha ham ishlaydi. Unga zarilmi? Mazaq bersa bo'ladi, to'g'rimi? Nimaga? Chunki uni maqsadi mutlaqo boshqa. Ambitsiyalari katta. Uni ambitsiyalari katta. Agar siz o'shalar qatoridan, o'sha Elon Muskdagi insonlar tipidan bo'ladigan bo'lsangiz, taqda sizga diversifikatsiya kerak bo'ladi va bu mavzuni chuqurroq o'rganing. Va xudo xolisa kelajakda imkoniyatlarimiz bo'lsa, bu mavzuni chuqurroq, yana dadilroq yoritishga harakat qilamiz inshaalloh. Ertaga nechida safaringiz? Ertaga kechqurun, yarim kechasi. Ertaga kechgacha mabodo ilhom kelib qolsa, Hasanaga keldi, keldi desiz, shu kamera sizniki. Jalingani taassurotlar bilan yakunda fikrlaringizni bo'lishsiz, qanchalik bu sizga yoqdi yoki yoqmadi? Juda yaxshi. Men hozir kamera qatga qarashni bilmayapman. Mana shu to'g'ri. Mana endi kamerani eshitdim mana. Mana shu joyga. Endi qaradim. Men bu yoqqa qaradim, bu yoqqa qaradim. Topolmayapman. Topolmadim-da kamerani. Jalinga o'tgan safar kelganimda bir menga ko'rsatdingiz, demonstratsiya qildingiz. Juda ham zo'r. Haqiqatda yangi bir yangi texnologiya, innovatsion texnologiyalarni ishlatgan holatda O'zbekistonga opkirilgan, ya'ni siz opkirdingiz buni, to'g'rimi? M-Factor loyihasi yoki umuman DX loyihasi birgalikda M-Factorda opkirib, mana shuni O'zbekiston tatbiq qilinmoqda, yangi formatdagi bu nima deydi, bu juda ham interaktiv. O'zingizni masalan butunlay hamma metodikani ishlatishingiz mumkin. Ham jest, ham body language, ham doska sifatida, ham sifati ham zo'r. Men ko'rib turibman, kamerada sifati ham juda zo'r. 4K da efirga chiqyapti. 4K da efirda chiqayotgan ekanmiz, bu juda ham zo'r. Biz hali buni juda ko'plab imkoniyatlarni foydalanmadik. To'g'ri. Albatta, videolar, boshqalar, formulalar endi bu sekin-sekin bir yangi madaniyat sifatida kelyapti. O'shaning uchun endi bugungi kunda trendga chiqayotgan men bu blogerlik yo'nalishida ishlayotgan mana bu yoshlarimizni, akalarimiz, ukalarimizga bu juda ham kerakli. Nechta operator ko'rasiz? Hech kimni ko'rmayapman-da. Hamma gap shundada. Hali bespilotni avtomobil. Bespilotni avtomobil Tesla deb. Tesla. Mana o'tdi do'stlar, mana bu
operatorstva dunyosida umuman o'zini o'zi syomka qilish dunyosidagi yengillik, ya'ni o'sha Polaroid, o'zini sohasidagi Polaroid. Endi ba'zida kerakli so'zlar kelmaydi-da Hasan aka. Vot, lekin menimcha tushunishdi. Ajoyib. Azizlar, bu haqiqatan ham yangi texnologiyalarda. Oldingi mana efirlarda 3-4 ta shogirdlar, rejissyorlar bor edi. Hozir bitta dona assistentimiz efirga olib chiqish bo'yicha, logotipni qo'yish bo'yicha bizga yordam berdi. Buni biz eng bazaviy funksiya, faqat gapiradigan, yozadigan funksiyasini ishlatdik. Bu yerda salohiyat katta. Kelajakda HR sohasi bo'lsin, marketing sohasi bo'lsin, sotuvchilar bo'lsin, biznesingiz produktini yo xizmatlarini onlaynga telemarketing sifatida ishlataman desiz, albatta Jalinga studiyasida ijara xizmatlari bor, bemalol murojaat qilinglar. Sizning kompaniyangizda yuzlab, minglab, 10 minglab yoki 30 minglab xodimlaringiz bo'lsa, albatta sizning HR, marketing va sotuv tizimingiz uchun sotuvingizning salohiyatini onlaynga o'tkazish uchun yangi texnologiya Resheni imkoniyatlarini studiyalarni ham xarid qilish imkoningiz bor. Albatta, M-Factory kelinglar, Jalinga salohiyatini test drive qilib ko'ringlar, ma'qul bo'lsa klient bo'lib qolinglar, yo xizmatlarimizdan yo texnologiyalardan sotib olib, biznesingizni yangi pog'onaga olib chiqishga xizmatingizda bo'lamiz. Bu shu bilan biz bugun ko'rsatuvimizga bir qisqacha bo'lsa ham bir shirin shakar roz shirin joyda bir yakun yasaymiz. Murshod aka, sizga kattakon rahmat. Sizlarga ham katta rahmat. Spontan efirga rozilik bildirganingizga. Agar yana nasib bo'lsa bugun yoki ertaga asanaga mavzu kelib qoldi, maylimi desangiz, mana shu kamera sizniki. Bemalol kelib, yoki bu mavzuni yoritasiz. Xo'p bo'ladi, obligatsiya. Endi bu o'tgan qaysidir joylarda kamchiliklar bo'lsa, rozi bo'lasiz. Yaxshi bitta dehanda yaxshi mavzuni ochdik. Gapirmayın. Buradan bir kola çoğu üstüde. Ha, holat özgermiydi, münasebat özgeredi. Doğru. Diversifikasyon özgermiydi, unga münasebat özgeredi. Şu sizin münasebatlarınızı, yoki fikirlerinizi, elbette izahlarda yazıp koyun. Ko'rsatuvga like basın, yokkan bosa padilitsa kılın. Kanalımızga abone bo'lmagan bo'lsangiz, abone kalakolchikka bossangiz, bir-biridan yaxshi-yaxshi mavzularga, yaxshi-yaxshi suhbatlarga guvoh bo'lish uchun albatta podpisatsiya va kalakolchik kanalini yoqib qo'ying. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr azizlar, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qalay bo'ldi? Muzaffar tugadim. Tamam. Bitta dehan.